Bu videoni erkaklar ko'rishi taqiqlanadi. Xitoyi uchtali pijamalari chegirmada 50 ming so'm. 150 mingdan sotilgan Xitoyi uchtali pijamasi sifat bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Yuvsangiz ham, qaynatsangiz ham rangi chiqmaydi, cho'zilmaydi, kirishmaydi. Endi chegirmada 80 ming so'm. Do'mboqini otajonlarim, mani razmerim yo'q deb siqilmang. 6 XL gacha bor. Ikkitaligi ham bor, uchtaligi ham bor. Hammasi Xitoy pijamalari. Eski narxi 200 ming edi, endi mumkin keldi 100 ming so'm. Endi buni nima deb ta'riflashni bilmadim-u, lekin qizlar 75 ming so'mdan ekan. Mana bu orqadagi narsalar 75 mingdan boshlanar ekan. Hammasi Xitoyniki, original. Qizlar, bu videoni faqat dugoninglarga jo'natinglar. Mana bu narsalar 30 mingdan ekan. Unaqa narsalar ham bor, ularni hammasi chegirmada. Yasmin Shop do'konida Toshkent shahri va 12 ta viloyatga ham dastavka mavjud. Opisaniyada raqamlarni qoldiramiz. Do'kon manzilini so'raganlar uchun Chilonzor tumani 9-kvartal 26-dom Malika gостиницасini ro'parasida. Bunday qaynoq chegirmalarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq mumkin ilovasini yuklab oling.